Do'stlar, tinglang suhbatim. Assalomu alaykum. Yo, kelin. Ya, assalomu alaykum, usta aka. Olmang. O'zingizsiz. Bosh chiroyli qilib olamiz. Rossiya Rossiyaga chiqyapsan bo'lsam, yechamiz. Ha. Rossiyaga ketyapmiz-da, usta aka. Rossiyaga turgan bo'larman. Ha, xudo xohlasa. Bo'ladimi? Yo'q, usta, bo'lmaydi bu. Nima gap? Rossiyaga shunday ketiladi, qiziqmisiz siz? O'tir. Soch olganmiz bu o'zi. Soch olish. Boyagi bitta stil qilamiz, faqat oxirida ko'rasan bu stilda. Hop. Ko'zingizni baylab qo'yaman. Ko'z baylab, Baylab qo'yaman. Ma'qul. Qanaqa bo'ladi u keyin, usta aka? Zo'r bo'ladi. Aka, stilni ko'rishga tayyormisiz? Albatta, yo'q, usta aka. Qo'lingizdan kelmasin, gap yo'q. Haqiqiy rossiyskiy stil bo'ladimi, aka? Yo'q. Ko'ringchi. Usta, nima qildingiz? Ey? Nima qilgan, aka? Rossiyskiy stil bo'ldi. Bora bora kal bo'lsam. Do'stlar, tinglang suhbatim. Assalomu alaykum. Yo, kelin. Ya, assalomu alaykum, usta aka. Olmang. O'zingizsiz. Bosh chiroyli qilib olamiz. Rossiyaga Rossiyaga chiqyapsan bo'lsam, yechamiz. Ha. Rossiyaga ketyapmiz-da, usta aka. Rossiyaga turgan bo'larman. Ha, xudo xohlasa. Bo'ladimi? Yo'q, usta, bo'lmaydi bu. Nima gap? Rossiyaga shunday ketiladi, qiziqmisiz siz? O'tir. Soch olganmiz bu o'zi. Soch olish. Boyagi bitta stil qilamiz, faqat oxirida ko'rasan bu stilda. Hop. Ko'zingizni baylab qo'yaman. Ko'z baylab, Baylab qo'yaman. Ma'qul. Qanaqa bo'ladi u keyin, usta aka? Zo'r bo'ladi. Aka, stilni ko'rishga tayyormisiz? Albatta, yo'q, usta aka. Qo'lingizdan kelmasin, gap yo'q. Haqiqiy rossiyskiy stil bo'ladimi, aka? Yo'q. Ko'ringchi. Usta aka, nima qildingiz? Ey? Nima qilgan, aka? Rossiyskiy stil bo'ldi. Bora bora.